Nafar u tomondan kelsa, namoz unga ro'paro bo'larkan. Bu yoqdan aylanib kelishsa, bu tomonga o'tarkan namoz, bosh tomondan kelsa, bosh tomonga turib olarkan. Nimani so'raysan sohibimdan? Man turibman-u derkan namoz. Man turibman-u guvoh bo'lib, yana Allohing kim, Rasuling kim deb so'rab o'tirasanmi? Mani ko'rib ketaverginda. Ketib tusharkan qaytib. Ya Rabbim, namozni qo'ymadi bizni. Ana shunday bandalarim borki, sizlarni ham hojatingiz bo'lmaydi. Namoz o'qigan odam, baxtli odam, saodatli odam shu. Ketyapmiz hammamiz. Har bir kun biz uchun bu yoqqa yaqin bo'lyapti. Nima qilib qo'ydik? Hech bo'lmasa shu ibodatimizga mehr qo'yib, mahkam shunga ishonaylik. Shu bizni keragimiz, maqsadimiz, rahnamoyimiz. Bir burda nonga ham, bir kosa ovqatga ham to'yadi. Bular u deydi, bular bu deydi. Alloh taolo ekan benamozlardan qilmasin, o'zidan yiroq qilmasin, o'zini rahmatiga olsin. Alloh taolo yaxshi ko'rgan bandalar qatorida aylasin.